Mahluklar yana katta ekranlarni egallashni boshladi. Ha, bilib turganingizdek, 28-martdan boshlab yurtimiz kinoteatrlarida Godzilla va Kong yangi imperiya filmi premyera qilinishni boshladi. Bemalol borib ko'rishingiz mumkin. Lekin afsuski, film o'zbek tiliga dublyaj qilinmagan. To'g'risi aniq sababini bilmadim, balki Warner Bros kompaniyasi Aquaman 2 filmining natijalaridan qoniqmaganligi uchun bu safar O'zbekiston bozoriga kirgisi kelmagandir. Lekin bu aniq emas, agar orangizda biladiganlar bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bu videoda esa filmni spoilerlar bilan tahlil qilamiz, ya'ni filmga bo'lgan fikrlarimni aytaman va asosiy mavzularga ham to'xtalib o'tamiz. Bundan tashqari, nega bu film kino olamning eng yaxshi filmi ekanligi haqida ham gaplashamiz. Shunday ekan, videoni oxirgacha ko'ring. Hozir esa bitta like bosib, bitta comment yozib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bu bilan siz kanal rivojiga juda ham katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Hozir esa yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. ...2014-yildagi Godzilla filmini hammamiz yaxshi bilamiz. Unda voqealar ancha real edi va mana borgan sari kino olamda filmlar ko'payib, toza fantastikaga aylandi. Aytmoqchimanki, yangi imperiya filmining vizuali va grafikasi juda yorqin va rang-barang. Aslida buning yomon tarafi yo'q, lekin film reallikdan ancha uzoqlashib ketadi. Bunday bo'lishiga hali yana ko'plab sabablar bor, ularni keyinroq ko'rib chiqamiz. Hozir esa detallarga qaytamiz. Filmda hazillar yetarlicha va ularning deyarli hammasi kichkina maymun Titan tomonidan qilindi. Filmda u sizni zeriktirib qo'ymasligi aniq. Bundan tashqari, katta bo'lmagan mahluqlar ham anchagina ekan. Oldingi Godzilla Kongga qarshi filmida Kong yer osti dunyosiga tushganida bu joyda mahluqlar deyarli yo'qdek ko'rsatilgan edi va bu tanqidlarga uchragan. Hozirgi filmda esa yer osti dunyosida juda ko'plab va turli mahluqlar yashashini bilib oldik. Albatta film ijodkorlari ulkan titanlarni ham esdan chiqarib qo'ymagan. Adashmasam filmda naqd 7 ta haqiqiy titanlarni ko'rdik va har biri ishtirokidagi janglar ham bo'ldi. Filmdagi janglar esa kino olamning qolgan filmlarinikidan ancha ko'p. Odamlar ishtirokidagi sahnalar esa kam va film davomida to'g'ri taqsimlangan. Xullas, filmdagi actiondan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Hozir esa muhim bir yangilikni aytaman. O'rta Osiyoda katta mashhurlikka erishgan Jannat onalar oyog'i ostida filmi endi O'zbekistonga ham kirib keldi. Filmni qirg'izistonlik ijodkorlar suratga olgan va unda o'zimizning aktyorlarimizni ham ko'rishimiz mumkin. Film 35 yoshli, lekin aqliy salohiyati 8 yoshli bolanikidek bo'lgan Odil haqida. U o'z onasi 75 yoshli Rayhon opani Makka shahriga piyoda olib bormoqchi bo'ladi. Ular yo'lda ko'plab davlatlardan o'tib, turli qiyinchiliklarga uchraydi. Voqealar esa albatta sizni zeriktirib qo'ymasligi aniq. Chunki film sifatli, puxta o'ylangan va asosiysi juda ta'sirli qilib ishlangan. Har doim ham bunday filmlarni ko'ravermasligimizni hisobga olsak, filmni ko'rishni sizlarga maslahat beraman. Film shu yilning aprel oyidan boshlab yurtimiz kinoteatrlarida qo'yiladi. Aniq premyera sana esa ushbu Instagram profilda e'lon qilinadi. Shunday ekan, video ostidagi manzil orqali o'tib, profilga obuna bo'lib qo'ying. Bundan tashqari, filmning treyleri va treylerga bo'lgan reaksiya videolarimning manzillari ham video ostida bo'ladi. Yangi imperiya filmining syujetiga keladigan bo'lsak, syujet har doimgidek oddiy, faqat bu safar navbatdagi hikoyani o'ylab topishibdi. Ya'ni qadimda yer osti va yer ustidagilar hamjihatlikda yashagan. Ulkan titanlar tabiatni muvozanatda ushlab turgan bo'lsa, maymunsimon titanlar odamlarni boshqa mahluqlardan himoya qilgan. Ammo bir vaqt maymun titan Scar bosh ko'tarib, dunyoni qo'lga olmoqchi bo'lganida, Godzilla uni va boshqa mahluqlarni yer ostiga ko'mib qo'ygan edi. Shundan beri qirol Scar o'z vaqtini kutib yashagan. Filmda esa Kong yer ostida yoriq paydo qilib qo'ygani uchun ular yana yuqoriga chiqishdi. Filmdagi 4 ta asosiy titanlarning o'lchamlari deyarli teng.
Kong bilan Qirol Skarni solishtirsak, bo'ylari unchalik farq qilmaydi, lekin Kong baquvvatroq ekan. Shunga yarasha Qirol Skar ancha chaqqon va epchil. Shu sababdan u Kongdan ustunroq. Shimo esa Godzilladan kattaroq, ya'ni u filmdagi eng katta titan. Lekin Godzilla filmda ikkita joydan juda kuchli energiyalar olgani uchun qudrati ancha oshdi. Shu sababdan filmda Shimodan kuchliroq ko'rindi. Agar oddiy formasida bo'lsa, Shimo uni yengib qo'yishi ham mumkin. Xullas, Godzilla haqiqiy qirol kimligini yana bir bor isbotlab qo'ydi. Treylerdagi ko'p tanqidlarga uchragan Godzilla yugurayotgan sahna nega bunday bo'lganligiga ham kichik tushuntirish berib o'tishdi. Ya'ni o'sha yer ostidagi jang bo'lgan hududdagi gravitatsiya boshqacha ekan. Buni yer ostidagi odamlar ulkan va og'ir toshlarni bemalol ko'tarayotganidan bilishimiz mumkin. Filmda menga yoqmagan narsa esa Shimo Titanining yuz ko'rinishi bo'ldi. Uni xuddi multfilmlardagi mahluqlarga o'xshatib qo'yishgan. Menimcha sal qo'rqinchliroq qilishganida yaxshi bo'lar edi. Aytgancha, Titan Shimo Godzilla va Kongga qarshi jang qilganining sababi Qirol Skar uni maxsus og'riq beruvchi kristal orqali bo'ysuntirganida. Yana filmda kichik maymun Titan ham muhim vazifalardan birini bajardi. Ushbu olamdagi yana bir asosiy detal bu mahluqlarning o'zini tutishi. Kino olamning ilk filmlarida mahluqlarni bizga hayvon instinktlari bor qilib ko'rsatishgan, ya'ni ular insonga o'xshab o'ylamaydi. Shunchaki oldidan raqib chiqsa yoki hududiga kirsa jang qiladi, nasl qoldiradi va hokazo. Lekin borgan sari odamlardek fikrlashni, imo ishoralar qilishni va do'stlashishni boshladi. Bu filmda esa daraja yanada oshdi. Ya'ni bir-birini ustidan kulib, kerak bo'lsa gaplashib, yordam so'rab, hazillar qilib, keling brat bir piyola choy qilamiz degan narsalarga o'xshash holatlar bo'ldi. Qirol Skar esa juda komediya ekan, ya'ni o'zini tutishi. Masalan, u birovning ustidan kulishni va maqtanishni yoqtiradi. Menga u ko'proq o'yinchoqlar tarixidagi Woody'ni eslatib yubordi. To'g'ri, bunday narsalar filmni toza fantastikaga aylantirib yuboradi, lekin menimcha buning yomon tarafi yo'q. Ya'ni bu filmni siz ko'rib shunchaki dam olishingiz kerak. Menda ham shunday bo'ldi. Shaxsan menga film juda yoqdi va umuman zerikkanim yo'q. Balki IMAX kinoteatrda 3D formatda ko'rganim uchundir. Xolis bahona esa filmning raqamli ko'rinishi chiqsa, to'liq tahlil videosida beraman. Filmning raqamli ko'rinishi esa taxminan 1-2 oyda chiqadi. Aytgancha, filmda titrlardan keyingi sahna yo'q, lekin internetda kino olamning davomi qanday bo'lishi haqidagi ajoyib teoriyalar bor. Ularni ham albatta to'liq tahlil videosida ko'rib chiqamiz. Shunday ekan, hoziroq kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa, layklaringizni ayamang va asosiysi, siz ham kinoga bo'lgan fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Yangi videolarda ko'rishguncha.